qon bosimini boshqarishdagi eng asosiy organlar bular buyraklar hisoblanadi lekin qon bosimini boshqarishda jigar ham o'z hissasini qo'shadi qanday qilib jigar qon bosimini boshqarishda ishtirok etadi degan savol qo'ysak uning javobi jigar hujayralaridan maxsus oqsil turini ishlab chiqarilishi bilan belgilanishi javob bo'la oladi bu oqsilning nomi angiotenzinogen deb ataladi Angiotenzinogen. demak jigar hujayralari angiotenzinogenni qonga ishlab chiqaradi umuman olganda jigar hujayralaridan bir qancha oqsil xillari ishlab chiqariladi ularning orasida albatta angiotenzinogen ham mustasno emas angiotenzinogen mana bunday aminokislotalarning zanjiridan iborat oqsil moddasi hisoblanadi uning aminokislotalar soni to'rt yuz elliktaga yetadi ya'ni to'rt yuz ellikta aminokislotadan iborat oqsil bu angiotenzinogen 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 vazifasi ya'ni funksiyasi jihatdan passiv bo'lgan yani oqsil hisoblanadi ya'ni u ma'lum bir funksiyani bajarmaydi shunchaki u qon bilan aylanib yuradi organizm bo'ylab sayohat qiladi umuman olganda shuning uchun keling bu oqsilni biz uxlayotgan oqsil sifatida chizamiz ya'ni u uxlayapti shunchaki aylanib yuribdi hech qanday vazifa bajarmayapti uni aktivlantiruvchi modda renin hisoblanadi renin esa buyraklarda ishlab chiqariladi aytib o'tganimizdek buyraklar qon bosimini boshqarishdagi eng asosiy organ hisoblanadi ularning qon tomirlarida ya'ni buyraklarning qon tomirlarida aynan afferent arteriolalarda maxsus hujayra guruhi mavjud bu afferent arteriola afferent arteriola esingizda bo'lsa qonni buyrak arteriyalaridan buyrak koptokchalariga olib borar edi uning devorida esa maxsus hujayralar to'plami joylashgan bu hujayralarning nomi yuksta glomerulyar hujayralar deb atalar edi yuksta glomerulyar hujayralar keling yozib qo'yamiz yuksta glomerulyar hujayralar yuksta glomerulyar hujayralar mikroskop ostida qaralganda ularning tarkibida donachalar ko'rinadi ya'ni mikroskop ostida ko'rsak shu hujayralarni donachalar borligi ko'rinadi shuning uchun ham bu hujayralarning yana bir nomi granulyar hujayralar yoki o'zbekchasiga donador hujayralar deb ataladi bu donador hujayralarning donachalari ichida renin joylashgan agarda qon bosimi pasayadigan bo'lsa yoki bo'lmasam simpatik nerv hujayralari qo'zg'aladigan bo'lsa yoki makula denza hujayralari qo'zg'aladigan bo'lsa bu donador hujayralar o'zidagi reninni qonga ishlab chiqaradi qonga renin ajraladi mana bunday kattalashtirib qaraydigan bo'lsak uning taxminiy shakli mana bunday ko'rinishga ega demak reninning vazifasi angiotenzunogenni parchalash ya'ni ayrim bir katta qismini olib tashlash bu qanday yuzaga keladi angotenzinogen va renin organizmda bir vaqtda ishlab chiqarilishi mumkin ya'ni angotenzinogen organizmda doimo ishlab chiqarilib turiladigan oqsil renin bo'lsa yuqorida aytib o'tilgan uchta sabab oqibatida hosil bo'ladigan oqsil bu ikkala oqsil organizmning turli xil sohalarida uchrashib qolishi mumkin misol uchun mana buni organizm desak bu ikki modda qo'lda oyoqda yoki bo'lmasam qorin sohasida bosh sohasida uchrashib qoladi va renin angiotenzin katta katta qismini kesib tashlaydi bu jarayon albatta qon tomirlar ichida bo'lgani tufayli qon tomirlarni chizib olamiz qon tomirini mana bu yerga esa angiotenzinogenni chizamiz ajratib o'nta aminokislotani chizib olyapman tekis qilib ya'ni aynan mana shu qism boshqa katta qismdan renin tomonidan olib tashlanadi mana bu yerda bu modda bilan uchrashib qolgan renin moddasi u angiote ko'rishi bilanoq mana bu sohadan kesib tashlaydi buning oqibatida bir muncha aktiv bo'lgan angiotenzin bir hosil bo'ladi angiotenzin 1. bu qismda esa keraksiz bo'lgan o'sha oqsil qoldig'i demak angiotenzin 1 angiotenzinogenning renin ta'sirida parchalanishidan qo'pol qilib aytsak uzilishidan hosil bo'ladigan modda hisoblanar ekan bu jarayonda renin eng asosiy ushbu jarayonni yuzaga keltiruvchi modda hisoblanadi demak qon bosimini boshqarishda renin bo'lmasa qon bosimi boshqarilmaydi desak ham bo'ladi hosil bo'lgan angiotenzin bir o'nta aminokislota zanjiridan iborat shuning uchun keling o'nta aminokislotani chizib qo'yamiz bir ikki uch to'rt besh o'n shuning uchun ham bu yerda o'nta sotani tekis qilib chizib olgandim bu angiotenzin bir angiotenzin bir qonda aylanib yurar ekan u kapillyarlar sohasiga kelganda yana bir oqsil moddaga oqsil fermentga ge, duch keladi mana buni kapillyarlar deb tasavvur qiladigan bo'lsak ularning devori bir qavat yassi endoteliy hujayralardan iborat ya'ni kapilarlar devorini boshqa narsa tashkil qilmaydi faqatgina bir qavat endoteli hujayralari tashkil qiladi ushbu endoteli hujayralarida mana bunday maxsus ferment joylashgan bu ferment keyinchalik angotenzin birni qabul qiladi keyingi etapga o'tkazadi desak ham bo'ladi misol uchun angiotenzin bir keldi fermentning yoniga keldi qonda aylanib yuribdiyu majbur keladi barcha qon tomirlardan o'tadi u shuning uchun bu fermentning oldiga keldi deylik mana bu demak o'nta aminokislota bu fermentning oldiga kelganda bo'sh ferment bo'shab turgan ferment anobirni bog'lab oladida mana bu ikkita aminokislota qoldig'ini oxiridan ikkita aminkislota qoldig'ini kesib tashlaydi buning oqibatida sakkizta aminokislota qoldig'idan iborat yangi modda hosil bo'ladi yoki bo'lmasam hosil bo'lgan sakkizta aminokislotadan iborat moddani biz angiotenzin ikki deb ataymiz demak sakkizta aminokislota zanjirini chizamiz mana bu yerga ikkita ajralib ketgan aminokislota zanjirini chizsak mana bu moddaning bu ferment ta'sirida hosil bo'lgan yangi moddalar ko'rinishi yuzaga keladi bu fermentning nomi angiotenzin aylantiruvchi ferment deb ataladi angiotenzin aylantiruvchi aylantiruvchi ya'ni angiotenzin birni angiotenzin ikkiga aylantiruvchi ma'nosida ferment rus adabiyotlarini ko'radigan bo'lsak bu fermentni ruslar apf deb ataydi apf ya'ni angiotensin пreвращаюhi faktor yoki ferment aynan ushbu fermentni bloklovchi moddalar qon bosimini pasayishini ta'minlaydi va aynan ushbu dori moddalardan biz amaliyotda ko'p foydalanamiz demak hosil bo'lgan sakkizta amin kislotadan iborat moddani biz angiotensin 2 deb atadik angiotenzin ikki u sakkizta aminokislotadan iborat angiotenzin 2 ning keyingi sayohati o'zining nishon organlari bilan bog'liq bo'ladi bu haqda keyingi qismlarda gaplashamiz hozir biz ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan narsa bu angiotenzin 2 ning aktivlanishi demak aytganimizdek angiotenzin 2 ning aktivlanishi uchun doimo bizga birinchi o'rinda jigardan ishlab chiqarilgan angotenzinogen va buyraklardan ishlab chiqarilgan renin moddalari suv va havodek zarur mana ular angotenzinogen va renin